Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana bir internetda pul ishlash mumkin bo'lgan programma, ya'ni o'yin haqida gaplashamiz. Juda ham oson. Bu o'yinni ssilkasini opisiyada qoldirib ketaman mana. Xo'p, shu tariqa. Men bu o'yinni ozgina o'ynadim. Chunki tushuncha bo'lish kerak sizlarga tushuntirishim uchun. Bu o'yinda faqat ekranni bossak mana. Ko'ryapsiz, mana burchakda bizda coinlar yig'ilyapti. Ko'ryapsizlar? Umuman olganda bu coinlar bizga pulga almashtirishga hech qanaqa aloqasi yo'q. Chunki buni bir pasda yig'ib tashlaymiz, mana ko'ryapsizlar, bizga kerak bo'ladigan mana ko'rdinglar, hozir ko'k kristal chiqyapti. Shu ko'k kristallar kerak bo'ladi. Mana yana bitta chiqdi. Shu tariqa ko'k kristallar yig'iladi. Ko'k kristallarda esa biz keyin qizil kristallarga, burchakda ko'rayotgan bo'lsangiz, qizil kristallarga almashtirishimiz mumkin. Mana shu qizil kristallar biz uchun pul keltiradigan kristallar hisoblanadi. Hop, buni o'yinni tezlashtirishimiz ham mumkin. Mana masalan, menda hop, mana yerda almashtirishimiz mumkin bo'lgan narsalar bor. Mana kiradigan bo'lsak, qaranglar. Mana shu joyga kirdik. Mana bu eng chekkadagisini bosadigan bo'lsak, mana hop, bu yerda almashtirishimiz mumkin. 5 ta kristal 2006 daga mana 2x2 deyapti. Ya'ni 20 tadan berishni boshlaydi har bir bosganingizda. Keyin ablakoni do'sh tiqsanglar bo'ladi. Unga ham 2 ta qizil kristal 802 ta coin ishlatishimiz mumkin ekan. Ularni olgandan keyin yoki olmasanglar ham o'z bu yoqda mega mana 3-sini bossanglar bu yerda podarkalar beradi do'stlar. Bu podarkalar men olib oldim. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana birinchisiga 16 minut qoldi. 16 minutdan keyin yana bu korobkani ochishim mumkin. Mana unisiga masalan 1 minut, 2 minut qoldi. Bundan keyin uni ham ochishim mumkin. Eng qizig'i mana mega bonus, mana 3-sisi. Mega bonus bizda yarim soatdan keyin ochilar ekan. Yarim soatdan keyin yana mega bonusni ochishimiz mumkin. Ularni ochganimda mana mega bonusni ochganimda menga shuncha coin va shuncha almaz berdi do'stlar. Vabshe bomba. Bu almazni esa biz keyin mana ko'k almazlarni qizil almazga almashtirishimiz mumkin. Ya'ni 100 ta ko'k almazimiz bizda bitta qizil almazga to'g'ri keladi do'stlar. Almazimizda mana ikkinchisida coinga almashtirish deyapti. Keyingisi ko'k almazni pulga almashtirish. Bu ikkalasini umuman ishlata ko'rmang. Bizga faqat birinchisi kerak bo'ladi. Ya'ni ko'kni faqat qizil almazga almashtirish. Ya'ni ana yerdan podarkalarni ochib, bemalol qizil kristallarni keyinchalik pulga almashtirishimiz mumkin. Buning uchun bizga hozir shu yerdan ko'rsatib o'tay, mana menda bitta bu va bu bor edi. Mana vaqtni ko'ryapsizlar, endi 13 tadan berishni boshlayapti. Vaqt tugagancha shunday shu tariqa beradi. Hop, endi bizga umuman olganda coinlar emas, ko'k kristallar kerak bo'ladi. Ko'k kristallar chiqqandan keyin mana ko'k kristallar ham chiqyapti. Umuman olganda shu ko'k kristallardan ko'proq yig'amiz, shunga harakat qilamiz va ko'k kristallarni biz qizil kristallarga almashtiramiz. Bu o'yinda mana ko'ryapsizlar, vaqt ham tugadi. Ko'k kristallarni ko'p bermaydi. Asosan bu o'yinda mana mega bonus, mana korobkalar, sovg'alar orqali kristallarni olishimiz mumkin. Bu yerda qizil kristallarni ham shunday beradi. Keyin mana menda 225 ta ko'k kristal bor. Endi biz buni almashtiramiz, ya'ni qizil kristalga. Qizil kristalga almashtirgandan keyin uni qanday qilib pulga almashtirishni ko'rsatib o'taman. Mana birinchisini bosamiz. Hop, nechta almashtirish kerakligini yozishimiz kerak. Masalan, men 2 tasini almashtirmoqchiman. Mana 2 ta beradi. Ko'ryapsizlar, 100 ta har 100 ta ko'k kristalga bitta qizil kristal berar ekan. Endi almashtiramiz mana. Hop. Buni albatta reklama ko'rib olamiz, chunki bu o'yinlarda har bir o'yinda bilasizlar, reklama bor. Chunki bu o'yinlardan asosan reklama orqali foyda qiladi. Hop, bizga esa qanchadir miqdorini ulashadi. Juda ham kichkina summani beradi, o'zlariga katta summani olib qoladi albatta. Reklama tugagandan keyin o'tkazib yuboramiz. Videoni albatta oxirigacha ko'ramiz do'stlar. Bo'lmasa pulga almashtirish qanaqaligini bilmay qolasizlar. Diqqat bilan kuzatamiz. Mana videomiz tugadi. Yana tugadi. Abmen upolni uspeshna deyapti. Demak, bizda almashib bo'ldi. Mana 25 ta ko'k kristalim qoldi. Qaytadigan bo'lsak, mana 25 ta ko'k kristal, qizil kristalim esa 23 ta bo'ldi. Ko'ryapsizlar? Biz uchun bu pulga almashtirish uchun bizga ikkinchi priloženiye kerak bo'ladi. Ya'ni qaysi? Mana app offers degan. Ya'ni bu priloženiyani o'ynayotgan o'yinimizga ulaymiz. Qay tariqa? Mana avtorizatsiya va igroq degan joyga kirsanglar, sizlarda mana bunaqa kod bo'ladi. Mana tagida ko'ryapsizlar, copyright kodni bosamiz. Copyright kodni bosgandan keyin mana o'yinga kiramiz. O'yinga kirgandan keyin nima qilamiz do'stlar? Bu yerda hop, kodni almashtirish joyi bor. Qaranglar. Hop, mana
bonusni kodi degan joyi tepada burchakda turibdi. Shuni bosamiz qaranglar. Mana shu joyiga boyagi kodni qo'yamiz. Mana menda akkauntim ulangan chunki men bu narsalarni oldin ulovdim. Copyright qilganingizlarni mana shu tariqa qo'ysanglar mana ekraningizda ham ko'rinib turibdi. Shu tariqa qo'yib, keyin preminitni bosasizlar. O preminitni bosgandan keyin umuman bu o'yinni xotiradan o'chirib turib, keyin kirasizlar app offersga. App offersga kirganingizdan keyin mana mana tagida shu kodni kirgizganingizdan keyin mana tagida shu o'yinlar chiqib turadi mana. Qanchaga almashtirish kerak, nima qilish kerak, hammasi chiqib turadi, ko'ryapsizlar. Hop, menda 23 ta chunki annoyd qilmadim. Bu o'yinni o'chirib turib qaytadan kirsam, mana yerda qizil kristallim 23 ta bo'ladi. Shu 23 ta kristallni keyin pulga qanday almashtirishni ham ko'rib o'tamiz sizlar bilan, qaranglar. Buning uchun mana o'yin app offersni xotirani o'chirib turamiz. Endi qaytadan kiramiz bu narsaga. Mana App Offers programmamizga qaytadan kirdik do'stlar. Endi oxiriga tushadigan bo'lsak mana Room to Games degan bosamiz. Ikkinchisini, ya'ni eng tagida ko'radigan bo'lsak mana 23 ta kristal. Bu yerdan biz qaranglar, birinchisida Abminate Tricoin na almaz deyapti. Buni shuni bosmaysizlar. Abminate almaz na Tricoin, ya'ni Tricoinga almashtiramiz mana uspeshna Abminion deyapti. Xo'p, okey. Endi bu yerdan qanday pulni yechamiz? Shuni ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Pul yechish uchun mana burchakdagi belgini bosamiz. Bosganimizda mana tagida do'stlar Vplata degan joyi bor. Vplataga kirishdan oldin siz albatta kashelkiga kirib, o'zingizni kashelkingizni kirgizishingiz kerak. Ya'ni masalan, mana Payeer degan kirgizishingiz mumkin bu yerga. Payeerda kashelk hisob raqamingizni kirgizib, saqlanib qolasiz. Yoki bo'lmasam, Kiwi kashelkidan foydalanadiganlar bo'lsa, mana Kiwi kashelk hisob raqamini kirib, saqlanib qolishingiz mumkin. Mana Yumani ham bor. Bizda asosan o'zi Payeer yoki Kiwi kashelkidan yechishadi ko'pchilik obunachilarimiz. Mana shuni kirgizgandan keyin sizlar bu platoga kirsanglar, sizlarda mana bu yerda ko'rsatib turibdi. Xo'p, balansimizda, xo'p, balans akkaunti deyapti 161 Tricoin deyapti. Xo'p, bir marta ham chiqarmaganman, mana Vividiona monet 0 deb turibdi, ko'ryapsizlar. Bu chiqarilgan monetni so'raydi. Xo'p, endi qaranglar. Agar Kiwi kashelkda yetmoqchi bo'lsanglar, 100 Tricoin, ya'ni 1.17 rubl, ya'ni 1 rubldan ham oshiqroq bo'ladi 100 coinimiz. Bizda 161, demak, 2 rublga yaqin pul bor. Web Yumani da yechmoqchi bo'lsanglar ham shu ekan. Payeer da yechmoqchi bo'lsanglar, qaranglar. Payeer da yechmoqchi bo'lsanglar, dollarda borib tushar ekan. Qaranglar, 100 Tricoinimiz bizdan 1 sentga to'g'ri kelyapti. Payeer da rublda yechmoqchi bo'lsanglar, mana pastida 100 Tricoinimiz 1.14 rubl. Payeer da yechganlar yechsanglar sal kamroq borib tushar ekan, chunki mana 100 Tricoin 1.14 deyapti. Kiwi ga qaraydigan bo'lsak, qaranglar. Kiwi da esa 1.17. Qanchadir kopeykaga farq qilar ekan. Minimal summasini ham ko'rsatib qo'ygan do'stlar. Sizlar 100 Tricoinni yecha olmaysizlar hali, chunki minimum summasi mana Kiwi da 600 ta bo'lish kerak deyapti. Yumani da 1000 ta bo'lishini deyapti. Payeer ga qaraydigan bo'lsak, Payeer da yana ham ko'proq ekan, ya'ni dollarda yechmoqchi bo'lsanglar 900 ta, umuman olganda rublda ham shu bir xil ekan, 900 ta minimum yechishingiz mumkin bo'lgani 900 Tricoin, ya'ni 10 rubl bo'ladi. Minimum 10 rubl yechsanglar bo'lar ekan shunda. 100 Tricoinimiz 1.14 bo'lsa, bundan 9 tasi, demak 10 rubl bo'lar ekan. Tushunarli. 10 rubl bo'lganda Payeer orqali yechishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa 600 Tricoin yasaylar, mana Kiwi kashelik orqali yechishingiz mumkin ekan. Undan oldin albatta kashelikka kirib, Kiwi yoki Payeerni hisob raqamini kirgizishingiz kerak. Agar videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib, shuni ham eslatib o'taman do'stlar. Bu o'yinlarni, programmalarni ssilkasini opisaniyada qoldirib ketaman. Bundan tashqari bu programmaga kiritganda, ya'ni app offersga kiritganingizda sizlarda ozgina kichkinagina registratsiyasi bo'ladi. Shu registratsiyadan o'tib kirasizlar. O'yinda esa hech qanaqa qiyinchilik bo'lmaydi. Bemalol kirib, faqat sizlar app offersda, ya'ni mana app offersga kiradigan bo'lsangiz, bu joyda mana Room to Games degan joyda avtorizatsiya Vigrah degan joyini o'yinga qo'shib qo'yishingiz kerak. Shu tagida mana o'yinlar chiqib turishi uchun. Hamma omad. Foydalanamiz do'stlar.